Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana shu degan firmasidan mana shunaqa sigirlar chiqaveradi mana. Мощный moshinalari. Sementali gibrid, gibrid demak, sementali gibrid, limuzin bilan gibridda bu semental chashma. Semental qo'yilgan. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. 93 307 47 06 ga. Toshkent viloyati Qibray tumani May Burotadamiz, Gilam bozor oldida. Anaqa mayda buzoq deysizlarmi? Bir tonnalik buqalar deysizlarmi? Shunaqalaridan ham bor. Мощный mashinalari. Mana bir tonnalik buqa. Salkam bir tonnalik. Kim olib borib boqaman desa, oyog'ida 60 ming, 70 mingga ketadi. Taroziga 70 mingdan ketaveradi. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana onajinlar bor, birinchi qorin, ikkinchi qoringa borlar. Kecha sigirlar qo'ygan sigirlarimiz ketdi hammasi. Bir joyga oldi Surxondaryoga. Dinoga ketdi. Mana mollarimiz sifatligi. Mana shu 5 oylik bo'g'oz. Kimga mana shunaqa mollar kerak bo'lsa 93 4 2 3 5 ga telefon qilasizlar. 93 307 47 06 ga telefon qilaverasizlar. Mana bugun tug'di, hozir yaqinda tug'di mana shu sigir. Mana. Hozir yaqinda tug'ildi. Buqacha tug'ildi. 55 millionga xohlagan joyiga ketaveradi mana shu ham. Telefon qilsin, kelishtirib beraman. Video mollar qichiqlari bor. Birinchi qorin deysizlarmi, ikkinchi qorin deysizlarmi, hammasidan bor. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Buqani zo'rg'a qaranglar mana. Qichiq qichiq mollar. Bizda bo'ladi faqat. Sherzod akada bo'ladi, Sherzod akada ham.